Hozir yo'q desangiz sotmayman. Hozir yo'q desangiz keyin sotmayman. Bor aka. 23 500 000 so'm. 25 ga sotyapti. Nechi pulga sotildi aka? 23 500 000 ga sotildi. Mana qo'lcha kechkida. Hani diplomatda pulmi? Diplomatda pulmi? Diplomatda puldami? Mana. Mana bir. Mana. O'g'li. Bor baraka. Oling, baraka toping. Bayli. 23 million tozaga sotildi. Aytmayman, bormayman, borman ham bilan. Borman. Oling. Bitta joyda o'tiribman. Do'stim bor men bitta joyda. Emasman, ishondim man bolasini. O'g'ri bilan. Bering. Hey, bu odam yo'q. Anaqa nimada juda qilinayotgan. Beraymi olingizni? Aytyapman, dallol emasman, ishlaringmizni deb. Beraymi uni xursandchilik bilan oldingmi Ahmad aka deb. Yo'q, bering. Uni yo'q, shuni xursandchilik bilan bering. Yo'q, bering shuni, yo'q, chiroyli bering endi. Pulingizni tortmay turing, pulingizni tortmay turing. Bering shuni. Pulingizni tortmang. Bering uni. Xudo xohlasa chetda foydalanadi. Yo'q, bering shuni Manga qara, xursandchilik bilan bor baraka deng. Xursanddan bersang, Bering bor pulingizni baraka baraka. gapirib Ko'tini yengil qilib bering. Nima qilmas edim. Ko'tini yengil qilib bering. Bering shuni. Bering. Yo'q, bering. Unaqa demang. Unaqa demang. Mol unaqa narsalik emas bo'lganda dastlab 500 qo'yib beraveradi. 29 200 000 so'm savdosi bo'lyapti. Bering bo'pti, rozichilik bilan. Ma'am kelib so'radim aytdim. 29 200. Boshqa gapiringlar so'ng. Yarimga bilan sotib oldi. To'g'ri gap. Bering. Yo'q, bering. Bering. Xursandchilik bilan bor baraka deng, yarimga bilan sotib oldi. Yengil qilib bering. Hey. Qani 200 ming qo'yib qo'ydim so'ramasdan. Bering shuni. Boshqa bitta gapiring so'ng. Chiroyli. Nima berishdi oxiri? 29 200. Uni bering. Sotdim akaniga bering. Sotdim deng. Mayli. Buncha turaylik. Turib turib Temirxon edi. Siz aytganga ham o'tib kelib bering Ahmad og'aga. Xo'p, o'tib beraman, gapiring desam. 29 300 ming berasiz. Siz aytgan mo'ljalingizdan 200 ming kam bo'lyapti. Men aytdim. Ahmad aka, Ahmad bitta gap aytaymi? Tog'a uzr o'mrlik. Siz aytaymi? Gapim bo'lmasa teskariga ketaverasiz, eshitib turing. Gap desa Ahmad aka, o'z savdo qilganda gapirdingiz hali. Bir marta tashladingiz. Bo'lmasa mayli, Ahmad. Eshitdi Ahmad aka. Qo'yib yuboring, bo'pti, mayli. So'ramang. Gap ketdi. 100 ming ko'ring, inson bo'lsin. Aytganingizda yo'q. Yarim beradi, bor birga olib beradi. Hozir yarim. Menga emas, odamga qarang. Xo'p, shu odamga Mana odamga qarang dedim. Sotasiz. Xursand, bor baraka. Ahmad aka rozi bo'ling, aka. 29 500 000 ga sotildi. Bilganman. Ikkala mana svet ko'chada. Aka bozor nechi pul qildi? Ome. 30 ga o'tib beraver. Aka novvosga nechi pul so'rayapsiz? 29 bor. Bozor nechi pul qildi? Bozor nechi pul qildi aka? 24 million so'rashyapti ekan. Aka telefon nomer berasizmi? Sotilib ketadi aka. Sotiladi. Bo'ldi. Bozoringizni bersan aka. 23,5 ga bermadim Sher aka. Sekin bo'ladimi? Sekin bo'ladi. 22 so'radi. 21,5 so'rayapsiz. Aka, novvosga nechi pul so'rayapsiz? 28. Bozor nechi pul qildi? Endi keldilaring. Telefon nomer berasizmi aka? Ha, beraveramiz. Aytavering. 90lik 90lik 560 560 62 21. 62 21. Aka, novvosga nechi pul so'rayapsiz? Buni 27 dedi, 23. Bozor 23 million qilyapti. Telefon nomer berasizmi aka? Ya sotaveraman. Sotaverasizmi? Bozor yuzi bersin. Aka, novvosga nechi pul so'rayapsiz? 28 baho aytyapti. 28 million baho aytishyapti ekan. Bozor nechi pul qildi? 26 25,5 qilishyapti ekan. Telefon nomer berasizmi aka? 90lik 834 83 93. Aka, qaysi novvos savdo bo'lyapti? Nechi pul? 24 million 600 savdosi bo'lib turibdi. Agar mana jupiga olaman deganlar uchun. Aka, jupiga nechi pul so'rayapsiz? 45 million jicha kami borishyapti. Bozor nechi pul qildi aka? 40 ga jicha o'tib bering deyishyapti ekan. Aka, telefon nomer berasizmi? Sotib yuborasizmi? Bozoringizni bersin. Rossiyskiy pared. Aka, novvosga nechi pul so'rayapsiz? 30 million, a? Bozor nechi pul qildi? 27 millionga bermayapsiz. 27 millionga bermay turishibdi. Telefon nomer berasizmi aka? 94lik 022 99 33. Akalar aloqaga chiqib talashib tortishib olaverasizlar. Aka, novvosga nechi pul so'rayapsiz? Novvosga 25 kami bor deyapti. 25 million kami bor. Bozor nechi pul qildi? Bozor qilmayapti o'sha. Qilmayapti hali. Bozorda. Bo'l, telefon nomer beraymi bo'lmasam aka, aloqaga chiqishadi. 93lik. 93lik 136 136 86 38. 86 38 a? Mana. Omor berilaveradi. Dastlabki bor. Dastavkalari bor ekan. Aka, novvosga nesini so'rayapsiz? Shep. Bozor 20 million qildi. Bozor 20 million qilishyapti ekan. Telefon nomer berasizmi aka? Sotib yuborasizmi? Bozoringizni bersin aka. Sotildimi aka? Yo'q, sotilmayapti-da. Necha pul qilyapsiz? 47. Jupini? Mana jupi 47 million o'tib turibdi. bilan oldingizmi? 1-200 ming gapiradi, 1-200 ming Xursandchilik bilan olding. Qirq 47 million jupiga savdosi bo'lib turibdi. Berishmayapti. 500 ming. Bor baraka. Bering endi aka, berib yuboring. Bor baraka. Xursandchilik bilan olding shuni. Qo'shib gapiring aka, 8ga berganim yo'q. Aka, novvosga necha pul so'rayapsiz? Bozor necha pul qildi aka? 19,5 million qilishyapti ekan. 21 million narx aytishibdi. Kelinglar Abdalla aka, mashina olaylik. Tayyor. Aka, novvosga necha pul so'rayapsiz? 25 million, ha? Bozor necha pul qildi? 20 million baho qilishibdi. Telefon nomer berasizmi aka? Telefon nomeri nima? Sotib yuborasizlarmi? Bozorlarga bersin aka. Necha pulga sotildi? Necha pulga sotildi aka? 700 ming bo'lishi kerak. 19 million 700 ga sotildi. Jamoalarga nazar qilib o'qing. Yashirga mana hamma yuvoqida. Aka, novvosga necha pul so'rayapsiz? Shep. Novvosga necha pul so'rayapsiz? 21 million qilishdimi? Bozor shuncha qilyapti. Bozor 21 million qilyapti ekan, berishmayapti ekan. Telefon nomer berasizmi aka? 90 90 845 77 44. 77 44. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Akajon, jupiga necha pul so'rayapsiz? 20 million kami bor. Xo'p. 22 million kami. Semental. Toza semental, a? Akajon, bularga telefon nomer bering endi. 77lik 3 9 10 00 44. 10 44, a? 44 00. YouTube'ga qo'yasiz. Akajon, novvosga necha pul so'rayapsiz? 22 million. 22 million. Bozor necha pul qildi? 19 million savdosi bo'lib turibdi. Telefon nomer berasizmi aka? Aytavering. 94lik 295 99 39.